Salom do'stlar, Texnobaza kanaliga xush kelibsiz. Bugungi video roligimizda hakerlarga o'xshab gapirish, ya'ni video montajdagi ovozlarni effektini o'zgartirish haqida bo'lib o'tadi. Bu video roligimni tayyorlashimdan sabab mana bu kommentariya edi. Do'stlar, qaysi mavzu asosida video rolik tayyorlashimni kommentariyada qoldiring va men albatta keyingi video roliklarda o'sha mavzu asosida video rolik tayyorlayman. Bizlarda har bir obunachi qadrlidir. Ha, aytgancha do'stlar, video haqida fikringizni kommentariyada qoldiring. Kanal rivoji uchun videoga like, kanalga esa obuna bo'lish esdan chiqib qolmasin. Demak, video darsligimizda boshladik. Demak, salom, video darsligimizni boshlaymiz. Asosan ovoz videolarga effekt, ovoz effektini berish uchun ko'pgina montaj yoki boshqa montajlarni men KineMaster dasturi orqali amalga oshiraman. Bu KineMaster dasturini butun jahon ishlatadi. Bu video montajlardan eng zo'r dastur hisoblanadi. Shuning uchun ko'p blogerlar ham shu dastur orqali videolarini montaj qiladi. Men ham shu KineMaster dasturidan foydalanaman. Siz bu KineMaster dasturini Play Marketdan yoki bo'lmasam Pro versiyasini bizning Telegram kanalimizdan yuklab olishingiz mumkin. Telegram kanalimiz videoni opsiyasida silkasini qoldiraman. Mana Texnobazasi deb qidiruv bersangiz, bizning Telegram kanalimizga obuna bo'lib, ya'ni KineMaster dasturini siz skachat qilsangiz bo'ladi. Barcha pullik funksiyalari o'chirilgan, ya'ni Pro versiyasi. Demak, ko'p kutilmagan holda video darsligimiz, ya'ni KineMaster montaj qilishga o'tamiz. KineMaster dasturiga kiramiz. Azizlar, mana KineMaster dasturiga kirib oldik. Endi plus tugmachasiga bosamiz. Mana 3 xil formatda videoyimizni yuklashimiz mumkin. 16:9 YouTube format, oddiy telefon format va Instagram format. Boshqa format, men YouTube formatini tanlab olaman. Va dasturga agar birinchi marta kirayotgan bo'lsangiz, mana shunday ochiladi. Va mediaga bosib video yuklashimiz mumkin. Xo'p, videomizni tanlab mana bizning video ya'ni bir kinoni mana endi bu kinoga dublyaj qilamiz. Ya'ni bu videoga dublyaj qilishimizdan avval birinchi navbatda buni videoni asl audiosini bezvuk holatga keltiramiz. Videoni ustiga bir marta bosamiz. Mana karnay shakli bor. Bosamiz. Birinchisini ovoz balandligini 0 ga tenglashtiramiz va OK tugmasini bosamiz. Bizning videomiz bezvuk holatga keldi. Mana eshitishingiz mumkin. Mana endi biz ovoz yozib olamiz bunga videoga. Buning uchun mana instrument bo'limidan mana oxiri dublyaj qilishga men hozir avval tekst yozmadim, kallamdan o'qidim. Endi videodagi yozilgan audiomiz, ya'ni dublyaj qilganimiz oddiy o'zimizning ovozimiz, eshitib ko'ramiz. Sen ommaviy axborotlarga ko'rinding va bu xalqni jalb qilishga maqsadlasari intilishga harakat bo'ldi. Nima deyayotganimni o'zim ham bilmadim. Mana qarochi o'zimda ovozim. Endi buni qalin yoki boshqa effekt berish uchun ovozni o'zgartirish uchun bir marta bosamiz ustiga va mana qarnay oldiga ikkinchisiga bosamiz va mana tayyor modulyatsiya, chuqur, robot burunduqsimon shakllar bor. Ovozni qalin yani qilish uchun chuqurga bosamiz. Sen ommaviy axborotlarga ko'rinding va bu xalqni
erişgen aksarlasa da intilişge hareket buldu. Aks oldu sen öyle. Mana shunday qilib o'zgartiramiz va boshqa nimaga ham o'zgartirsang bo'ladi, masalan, burunduq shakliga. Fenomobil mahburotlarga ko'rinding va bu xalqni jalb qilishga maqsadlasari. Mana shunday qilib okey tugmasini bossangiz, ya'ni audiongiz shunday saqlanib bo'ladi. Men hozir yana boshqa nima varianti bor? Birinchisiga bosib mana qadam va qalin qilib yoki bo'lmasa ingichka qilishimiz mumkin. Mana shu joyidan masalan qalin qilamiz, minus 4 ga keltirsak mana ovozimiz eshitib ko'ramiz. Sen ommaviy axborotlarga ko'rinding va bu xalqni jalb qilishga maqsadlasari. Mana videoyimiz mana. Endi bunu sal ingichkaroq qilish uchun bir bosamiz va o'ng tomonga masalan minus 4 qilamiz. Ma'lumotlarga ko'rinding va bu xalqni jalb qilishga maqsadlasari. Shunday qilib ovozlarga effekt berishimiz mumkin. Bu KineMaster dasturining bir qismi. Bu juda ko'p funksiyalari bor. Bu KineMaster dasturida agar siz ishlamoqchi bo'lsangiz bemalol kirib Telegram kanalimizdan sizga chat qilib pro versiyasini bemalol videolarni dublyaj qilishingiz mumkin, yoki bo'lmasa YouTube uchun video chiqarish uchun video montajlarini amalga oshirsangiz bo'ladi. Xullas, buning vazifalari juda ko'p, juda oson o'rganish. 3 kunda hamma instrument, ya'ni detallarini siz bemalol o'rganasiz. Do'stlar, videorolik oxiriga yetdi. Sizlar bilan Texnobaza kanali bo'ldi. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Ha, aytgancha do'stlar, buni qanday sahna qilishni ham o'rgatib qo'yayman. Masalan, mana bu yerda eksport bo'limi bor. O'zingizni formatingizni tanlab eksport bo'limiga bosasiz. Mana videoingiz eksport, ya'ni loyiha yuklanmoqda dedi. Mana shu 100 bo'lsa bo'ldi.